Assalomu alaykum, Sardor TV kanaliga xush kelibsiz. Kanalimizdan mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Assalomu alaykum, rahmatullohi va barakatuh. Butun musulmon xalqiga, bilasizlar, biz g'iybatdan, temadan uzoqdamiz, lekin abrormi, muhridan xoliqmi, kim degan avazmi degan bola bor ekan Koreyada. Ashuni bir temasini, problemasini ko'zim tushib qolyapti. Ko'rishni xohlamayman, lekin odamlarni qo'ygan videolar orqali Instagramdan, TikTokdan, butun jamoat joydan chiqib qolyapti-da. Men birovni bir yomonlamoqchi, birovni bir qaralamoqchi, birovni bir oqlamoqchi emasman. Bu odam oldiga olib kelmagan odami qolmadi. Bir qarasa bir maniak olib kelib oladi, bir qarasa bir pizduk olib kelib oladi. Bugun bunaqa tema olib chiqadi, bugun unaqa tema olib chiqadi. Bu odam haypajor odam. Meni fikrim, mayli yordam beribsan, yordam berib yurgansan. Mana biz ham qo'limizdan kelgancha xalqqa bir foydasi tegib yurgan odammiz. Lekin bir o'likni, bir tavba qilib, astag'firulloh, bir o'lgan qizni orqasidan ruhini chinqiratib, onasini zor yig'latib, tema qilish, problema qilish, like to'plash uchun, hype to'plash uchun har kuni efirga odamni yig'ib olib, bir tintayda olib chiqib olib, mana bunday bo'luvdi, unday bo'luvdi. Erta qarasa bir shalashofkani olib chiqib valdirlatib, "Voy, taqvodor inson ekansan, dindor inson ekansan, Alloh yo'lida inson ekansan. Sen nimaga bandasiga o'zingni oqlashga harakat qilyapsan? Seni aybing yo'q ekan, sen oppoq ekansan, surp ekansan, bo'ldi. Nima qilasan? Tema qilib har kuni bir o'likni, bir arvohni chinqiratib, bechora onasini ham yer qilib yordilaring. To'g'risini aytaman, chiqib olasan, seni uyingda erkaging bormi deysan, chiqib olasan, onasi mashinnik, onasi pul uchun unday qiladi deysan, tavba qildim, qanday qilib tasavvur qilib ko'rgin, bir onani o'rniga o'zingni qo'yib ko'rgin. Qizi o'lik holatda kelyapti. Shunga ham ko'z yumib, bechora ona nima qilsa ham, nima qo'ysa ham, baribir ona farzandi o'lik holatda kelyapti. Senlar tema qilishdan boshqa sen o'tmaysan. Mana men haqiqatni gapiraman. Menga ochko, pachko, like, PR, men unaqa bola emasman. Menga hamma narsam o'zimga yetarli. Hozir bitta fakt keltirib beraman. Uyimga kiray choshman. Uyimga ketyapman. Mana ko'ti yuvilmagan chalamulla toza bezdirgani uchun gapiraman. Bo'lmasam to'g'risini aytaman, gapirmasam bo'lmaydi. Bironta bir erkak yo'qmi? Koreyada shu borib turib, og'zing gaske, ovozingni o'chirish, temaydi, problemangni odam o'lgan, internetga chiqib o'zbeklarni sharmanda qilishmasdan o'zingni ko'tingni o'zing tozalay yurdi. Og'zini yopayotgan birorta odam yo'qmi? Hozir men bitta spektaklni o'xshamagan joyini ko'rsatib beraman. Hozir uyga kirib olaydi, 1 minut. Mana o'tayim, men shu narsa uchun uyga keldim. Mana bu dushni pardasini ilib turadigan mana karniz. Sen dalba yo'qlar gapirishyapsan, odamlar loq emas-ku. Mana bunday qilsang, mana sinib ketadi, bunday qilsang, sinib ketadi, osilib ketadi. Mana shunga o'zini osib o'ldiribdi ekan. Bu bo'yimdan sal bir qarish balandroq, 2.10 yo 2.20 lik bir narsada o'lishdan oldin telefon qildi, unday qildi. Problemangni o'zaro telefonda yo bo'lmasam qonuniy davlat idorasida hal qilish. Xalqni senlardan boshqa ham dahoya ishi bor, dahoya tashvishi bor. Chiqib olib 40 mingta qo'yni to'plab olib valdirib o'ldiraydi, undaydi, bundaydi, bir o'likda bir arvohni orqasidan like yig'ishma, hayb yig'ishma, bechora onani ham chinqiratishma. O'zingni yo'lingda yana bir marta rekomendatsiya bilan videoing chiqib qolsa, bu safar assalomu alaykum deb gapirib chiqilmaydi. Bu safar tinimsiz 24 soat 7 qizil kitobdagi so'kinishlardan so'kib chiqaman. Ko'tingni qisib yurish.